Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli muxlislar. O'zbekiston tarixi telekanalida Evrika Plus intellektual ko'rsatuvi yana efirda. Va albatta odatimizga ko'ra bugun ham tarix fanga befarq bo'lmagan yurtdoshlarimizdan birining bilimlarini sinab ko'rishga harakat qilamiz. Avvalo bugungi qahramonimiz bilan tanishamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Men Berdiyev Dilshodbek, 2004-yilda Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanida tug'ilganman. Hozirda Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti tarix fakulteti 1-bosqich talabasiman. Juda yaxshi, Dilshodbek. Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti bu yurtimiz hududida tashkil etilgan dastlabki oliy o'quv dargohi ekanligini yaxshi bilasiz va bu universitetning talabasi bo'lishning o'ziga xos mas'uliyati bor va bu mas'uliyat sizning yelkangizda ham bor. Qaysiki bu dargohga munosib bo'lib o'qish, avvalo o'qishga kirishning o'zi bir mashaqqat. Bu baxtga, ya'ni talabalik baxtiga musharraf bo'ldingizmi? Endi yaxshi mutaxassis bo'lib yetishish keyingi bosqichdagi masala, maqsad hisoblanishi kerak. Tarix fakultetida tahsil olarkansiz, bevosita albatta O'zbekiston tarixi telekanalining intellektual loyihalariga befarq bo'lmasangiz kerak. Yo'q, albatta. Ko'rib borasiz-a? Albatta. Evrika intellektual shousi bor bizda va mana siz qatnashayotgan Evrika Plus intellektual o'yini bor. Ushbu o'yinlarda o'zingiz ham baribir qatnashgansiz avval. Faqatgina ekran oldida, televizor qarshisida qatnashgansiz, o'zingiz tasavvur qilgansiz. Qaysidir ma'noda savollarga javob topgansiz. Shundaymi? Shunday. O'zi umuman o'sha savollar nima deb o'ylaysiz? Siz kuzatib, ko'rsatuvni tomosha qilib, savollarga javob topganingizda qiyin tuyulganmi yoki oson tuyulganmi? Oson tuyulgan, unday qiyin emas. Unchalik qiyin emas. Unchalik qiyin emas. Buning sababi menimcha siz tarix yo'nalishiga harakat qilib, topshirishga harakat qilib, mana shu tarix yo'nalishida bir muddat tahsil olgansiz, endi qo'shimcha mana to'garaklarda yoki qaysidir bir ustozning ko'rsatmalarini olib, qo'shimcha mashg'ulotlarga qatnashgan bo'lishingiz mumkin. Test variantlarini yechgansiz, shundaymi? Shunday. Va biz berayotgan savollar sizga unchalik qiyin tuyulmagan. Bugungi savollarchi qanchalik darajada qiyin bo'ladi? Uning qanchasiga javob topa olasiz? Buni ko'rsatuvimiz oxirida bilib olishimiz mumkin. 100 balli imkoniyatdan agar 80 dan oshira olsangiz, sizda super finalda qatnashish imkoniyati paydo bo'ladi. Tayyormisiz? Albatta. Shartlarni bilasiz, 3ta shart, ya'ni birinchi shartda tarixiy ma'lumotlarga munosabat bildirishingiz kerak, ikkinchi shartda test savollarga javob berishingiz kerak, uchinchi shartda xarita bilan bog'liq topshiriqni bajarasiz. Mana shu 3ta shart tayyorlab qo'yilgan siz uchun. Demak, boshladik, sizga omad tilayman. Evrika Plusda birinchi shart. Marhamat, men o'qib berayotgan tarixiy ma'lumotlarga to'g'ri yoki noto'g'ri deb munosabat bildirishingiz mumkin. Birinchi ma'lumot. Samarqand viloyatini suv bilan ta'minlovchi Darg'om kanali 6-asrda qurilgan. To'g'rimi, noto'g'rimi? Noto'g'ri. Noto'g'ri, nimasi noto'g'ri? Bu 5-asrda. 5-asrda quriladi. Ofarin. Ikkinchi ma'lumot. Sargon 1 o'zining muxoliflarini va xatti harakatlarini tanqid qilgan insonlarni hech qachon ta'qib etmagan. Bu noto'g'ri, ta'qib etadi. Aniqroq qilib aytsak, Sargon 1 emas, Perikl ta'qib etmagan. Demak, noto'g'ri ekanligini to'g'ri topdingiz, ball bera olamiz. O'zbek tilidagi ilk bosma asar Mulla Olim Mahmud Hoji tomonidan yozilgan. Noto'g'ri. Noto'g'ri emas. To'g'ri edi, haqiqatan ham shunday. 1917-yil dekabr oyidan Turkiston muxtoriyatida Nosirxon To'ra Kamolxon To'ra o'g'li ma'orif vaziri etib tayinlangan. Noto'g'ri. Noto'g'ri, bu sizning fikringiz. 72 kun yashagan Turkiston muxtoriyati haqida bilasizmi? O'shanda dekabr oyida ma'orif vaziri Nosirxon To'ra Kamolxon To'ra o'g'li bo'ladi. Noto'g'ri deb noto'g'ri yondashdingiz, aslida esa to'g'ri edi. 19-asr oxiri, 20-asr boshlarida Rossiya sanoatiga kiritilgan chet el sarmoyasining asosiy qismi Buyuk Britaniyaga tegishli bo'lgan. To'g'ri.
noto'g'ri. Yana bir noto'g'ri yondashuv bo'ldi siz tomoningizdan, ya'ni Buyuk Britaniyaga emas, balki Fransiyaga tegishli bo'lgan Somoniylar davrida davlat hujjatlari va elchilik aloqalari devoni Devoni Amid ul Mulk deb nomlangan. To'g'ri. To'g'ri albatta, to'ppa to'g'ri. 7-chi ma'lumot. 19. Asr oxiri, 20. Asr boshlarida Sharqiy Sudan Usmonli turklar qaramog'ida edi. Noto'g'ri. Noto'g'ri. Demak, Usmonli turklar qaramog'ida bo'lmagan, Misr qaramog'ida. Misr qaramog'ida edi. Demak, 8. Ma'lumot. Eftaliylar davlati tugatilgach, Amudaryoning janubiy qirg'oqlarigacha bo'lgan viloyatlar turk xoqonligi tasarrufiga o'tadi. Takrorlayman. Eftaliylar davlati tugatilgach, Amudaryoning janubiy qirg'oqlarigacha bo'lgan viloyatlar turk xoqonligi tasarrufiga o'tadi. Noto'g'ri. Eron tasarrufiga o'tadi bu. Olimlarning fikricha, miloddan avvalgi 1500-yilda Hindistonga bostirib kirgan Ori qabilalari Uralda yashashgan. Noto'g'ri emas, to'g'ri edi bu. Va navbatdagi ma'lumot bu so'nggisi bo'ladi. Dastlabki harakatlantirish vositalari, ya'ni g'ildirak, Eneolit davrida yaratilgan. Noto'g'ri. Noto'g'ri. Qaysi davrda yaratilgan? Bronza davrida. Bronza davrida yaratilgan. Bu to'g'ri. Ana endi birinchi shart yakuni bo'yicha hisob-kitob qilib ko'ramiz. 10 ta ma'lumotning 6 tasiga to'g'ri munosabat bildirdingiz. Bu degani 3 balldan beradigan bo'lsak, birinchi shartda 18 ball to'play oldingiz, xolos. Endi aslini olganda tarix yo'nalishida tahsil olayotgan talaba uchun bu ehtimol pastroq ko'rsatkich bo'lar, ammo bir narsani yodda tutingki, siz o'qigan ma'lumotlar hozirgacha yarim yillik talabalik davrida biroz yoddan ko'tarilgan bo'lishi mumkin. Ishonamizki, ikkinchi shartda test savollari bo'ladi, unda muvaffaqiyatli ishtirok etasiz. Demak azizlar, Evrika Plus'da ikkinchi shart. Aziz teletomoshabinlar, Evrika Plus'ning bugungi ishtirokchisi Dilshodbek Berdiyev bo'lyaptilar, Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanidan. Dilshodbek, birinchi shartdagi ko'rsatkichingiz yomon emas, lekin juda ham yaxshi ham deb bo'lmaydi. Ikkinchi shartdagi test savollariga muvaffaqiyatli javob berishingiz kerak, chunki test savollarining har bir to'g'ri javobi 10 balldan baholanadi. Ikkinchi shartda 50 ball to'plash mumkin. Bu juda ham zo'r imkoniyat. Marhamat, birinchi savol. 15. Asrda yozilgan Matla as-Sadayn va Majmuai al-Bahrayn asarining muallifi kim? Matla as-Sadayn va Majmuai al-Bahrayn. Albatta tarixiy asar, tarixiy manba sifatida biz bilamiz buni. 15. Asrda yozilgan ekan. Uning muallifi kim degan savol berildi sizga. Javob variantlari esa bor, diqqat qiling. A variant: Hofizi Abru. Hofizi Abru. B variant: Abdurazzoq Samarqandiy. C variant: Mirxond. Mirxond. D variant: Xondamir. Hofizi Abru, Abdurazzoq Samarqandiy, Mirxond, Xondamir. Mana shu variantlardan qaysi biri to'g'ri ekanligini bizga bir daqiqadan keyin aytishingiz kerak, o'ylash uchun vaqt boshlandi.
Mana vaqt tugadi. Endi esa javob berish fursati yetib keldi. Matla As-Sadayn va Majmuai al-Bahrayn asarining muallifi kim? Hofiz Abromi, Abdurazzoq Samarqandiymi, Mirxondmi yoki Xondamirmi? Javobga to'xtaldim. Hofizi Abro. Hofizi Abro A variant. Qabul qildik. Aniq javob esa aynan shu. Haqiqatan ham Hofiz Abro qalamiga mansub Matla As-Sadayn va Majmuai al-Bahrayn asari mavjud va bu anchagina mukammal bir tarixiy manbalardan biri hisoblanadi. Juda yaxshi. Ikkinchi savol. Buxorodagi Chor Minor majmuasi nechanchi yilda barpo etilgan? Chor Minor majmuasini borib ko'rmagan bo'lsangiz ham, balkim suratini ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Chor Minor 4 ta minoradan iborat. Mo'jazgina, o'zi juda katta inshoot emas, lekin anchagina qadrli biz uchun tarixiy me'moriy obida. Chor Minor qachon qurilgan? A variant 1777-yilda. B variant 1807-yilda. C variant 1855-yilda. D variant 1796-yilda. 1777, 1807, 1855, 1796. Mana shu yillar, mana shu raqamlar, sanalar sizga berildi. Chor Minor qachon qurilganligini toping. Vaqt ketdi. Ana endi tanlovingizni bizga ma'lum qilishingiz mumkin. Chor Minor qurilgan yil qaysi yil ekan? D variant 1796-yil. Bu D variant bu. Shumi? D variant 1796-yil, 18-asrning oxiri. Qabul qilamiz. Buxoroda qurilgan me'moriy inshootlarning agar sanalariga nazar tashlaydigan bo'lsak, bu o'sha 9-10 asrlardan boshlangan, mana sharq durdonalaridan biri hisoblangan Somoniylar, masalan, Ismoil Somoniy maqbarasi. Qarang, 1000 yildan oshdi buni qurilganligiga. Undan keyingi davrlar haqida ham shunday deyish mumkin. Xususan Temuriylar, Shayboniylar davrida, undan keyingi xonliklar davrida Buxoroda juda ko'p me'moriy obidalar qad rostlagan. Chor Minor majmuasi esa siz aytgan yildan 11 yil o'tgandan keyin qurilgan. 1807-yilda. To'g'ri javob B variant edi. Afsuski, xato. Hozircha ikki imkoniyatdan bittasidan foydalana oldingiz. Men esa 3-chi savolni o'qiyman. 2001-yil Bolgariyada bo'lib o'tgan prezidentlik saylovlarida kim g'alaba qozondi? Jahonning eng yangi tarixi bo'yicha savol. 2001-yilda Bolgariyada bo'lib o'tgan prezidentlik saylovlarida kim g'alaba qozongan? A variant Georgi Parvanov, B variant Jelyu Jelev, C variant Todor Zhivkov, D variant Trajan Beseku. Georgi Parvanov, Jelyu Jelev, Todor Zhivkov, Trajan Beseku. Bolgariyaning deylik 20 yillar avvalgi prezidenti so'ralyapti-da sizdan. Bu yangi tarix, jahon tarixida. Vaqt ketdi, o'ylab ko'ring. Thank you.
Vaqt tugadi, uchinchi savolning javobi qanday ekan? Georgiy Parvanov, Jelyu Jelev, Todor Jivkov, Trayan Beseku. Qaysi javobni tanladingiz? A variant. A variant. Georgiy Parvanov. Shunaqami? Qabul qildik. 2001-yilda Bolgariyada bo'lib o'tgan prezidentlik saylovlarida haqiqatan ham Georgiy Parvanov g'alaba qozongan. Yana 10 ball ishlab oldingiz. Ana endi 4-chi va 5-chi savollarga ham to'g'ri javob berishga harakat qiling. Marhamat, 4-chi savol. Fiqh, ya'ni islom huquqshunosligiga doir Aynul Hikmat risolasini yozgan hukmdor kim? Aynul Hikmat. Fiqhga oid risola bu. Bilasiz, islom huquqshunosligi 1000 yildan ortiq vaqt davomida bizning hududimizda asosiy o'sha huquqiy manba bo'lib xizmat qilgan va buni yozgan kishilar o'sha fiqh ilmini juda yaxshi bilishgan. Aynul Hikmat ana shu fiqhga oid bo'lgan risolalardan biri hisoblanadi. Ya'ni jamiyatdagi huquqiy normalarni tartibga solgan. A variant Muhammad Rahimxon 2. B variant Abulg'oziy Bahodirxon. C variant Amir Shohmurod. D variant Amir Haydar. Yurtimiz hududidagi juda ko'p hukmdorlar, endi xonliklar davrida bo'lsin, undan avval bo'lsin, keyin bo'lsin, umuman adabiyotga, ilmga, ma'rifatga homiylik qilishgan, o'zlari ham asarlar yozishgan turli mavzularda, turli janrlarda. Buni qarangki, ulardan biri aynan fiqhga oid Aynul Hikmatni yozgan ekan. U kim? Javoblarni yozib oldingizmi? Unda bir daqiqa o'ylab ko'ring. Abulg'oziy Bahodirxon. Abulg'oziy Bahodirxon. Bu qat'iy javobmi yoki qaysidir javoblar o'rtasida ikkilandingizmi? Ikkilanish bo'ldi, hozir. Ikkilanish bor. Xo'sh, ikkilanishni endi keling, bitta javobni qabul qilamiz, ammo siz Abulg'oziy Bahodirxondan boshqa yana qaysidir variantni, mana shu ham to'g'ri bo'lishi mumkin deb o'yladingizmi? Albatta, Amir Haydar. Amir Haydar yoki Abulg'oziy Bahodirxon. Ikkalasini o'rtasida Abulg'oziy Bahodirxonga to'xtaldingiz. Shundaymi? Qabul qildik. Qabul qildik va to'g'ri javobga o'tamiz. Abulg'oziy Bahodirxon qay darajada ilm ma'rifatga homiy bo'lganligi, o'zi ham ham badiiy asar, ham tarixiy asarlar yaratganligini bilamiz. Masalan, uning o'sha Shajara-i Turk asari qay darajada mashhur ekanligini bilamiz. Bugungi kungacha juda ko'p olimlarning tadqiqot obyekti bo'lib kelyapti, ya'ni turkiylar tarixini o'rganishdagi asosiy manbalardan biri hisoblanadi Abulg'oziy Bahodirxon. Amir Haydar variantidan voz kechib to'g'ri qildingiz. Abulg'oziy Bahodirxon variantini tanlab noto'g'ri qildingiz. Chunki Abulg'oziy Bahodirxon qay darajada biz uni tarixiy shaxs, tarixiy buyuk hukmdor, shu bilan birgalikda anchagina ilmli tarixchi sifatida bilsak ham, Aynul Hikmat risolasini u yozmagan. Aynul Hikmat risolasining muallifi tarixda begunoh Amir nomi bilan qolgan. Kim edi? Amir Shohmurod. Amir Shohmurod edi. C variantni tanlaganingizda hozir sizga 10 ball bergan bo'lardik. 5-chi savol. Diqqat qiling. İlk o'rta asrlarda g'arbiy turk xoqonligida taxt merosxo'ri qanday nomlangan? G'arbiy turk xoqonligi haqida gap ketyapti. Taxt merosxo'ri qanday nomlangan? A variant Tudun
B variant. Shod. C variant. Yabg'u. D variant. Tegin. Tudun. Shod. Yabg'u. Tegin. Vaqt ketdi. Asrlarda G'arbiy Turk xoqonligida taxt merosxo'ri qanday atalganligi haqida savol berilgan edi. Tudun, Shod, Yabg'u, Tegin kabi variantlar berilgan sizga. Qaysi birini tanladingiz? D variant, Tegin. D variant, Tegin. Tegin, qabul qildik. To'g'ri javob, to'g'ri javob. İlk o'rta asrlarda G'arbiy Turk xoqonligida taxt merosxo'ri Tegin deb atalgan. U turli o'sha tovush o'zgarishlari bilan, o'sha fonetik o'zgarishlar bilan Tegin, Tekin kabi variantlar ham uchraydi manbalarda. Tegin to'g'rirog'i shu. Mana ikkinchi shart ham yakunlandi. İkinci shart miqyosida 3 ta savolga to'g'ri javob. Bu esa 30 ball degani, birinchi shartdagi 18 ball bilan qo'shib hisoblasak 48 ball bor hisobingizda. 3-chi shart oldidan hozircha holat shunday. 3-chi shartda esa 20 ball olishingiz mumkin. Marhamat, Evrika Plus'ta 3-chi shart. Aziz do'stlar, bizda 3-chi shart boshlanmoqda. Ishtirokchimiz Dilshodbek Berdiyev bo'lyaptilar, O'zbekiston Milliy Universiteti talabasi. Dilshodbek, 3-chi shart qoidalarini tanishtirib o'taman. Yozuvsiz xarita orqali amalga oshiriladi ushbu shartning topshirig'i. Ya'ni, yozuvsiz xaritada ajratib ko'rsatilgan hudud, qaysi davlat hududi ekanligini topishingiz talab etiladi. Topsangiz 10 ball, albatta tabiiyki topolmasangiz ball bera olmaymiz. İkinci qismda esa, ya'ni topshiriqning ikinci qismida o'sha davlat tarixiga oid savol beriladi. Savolning javobini to'g'ridan-to'g'ri aniqlay olsangiz 10 ball, aks holda qiynalsangiz marhamat variant orqali javob bering, unda 5 ball beriladi. Ana endi xaritaga diqqat bilan razm soling. Xaritada alohida ajratib ko'rsatilgan hudud qaysi? Menimcha siz ham topdingiz. Menimcha teletomoshabinlarimiz uchun ham bu tushunarli bo'ldi. Janubiy Sharqiy Osiyo hududidagi davlat. Qaysi davlat bu? Hurmatli boshlovchi, menda ikkita variant kelyapti. Qaysilar? Bu Vietnam yoki Laos. Birinchisi qaysi keldi? Birinchi Laos. Birinchi Laos keldi. Menimcha xato yo'ldan bormayapsiz. Nima deganda, har ikkisi bir-biriga juda ham yaqin qo'shni davlat. Agar xaritaga qarasangiz, aynan ajratib ko'rsatilgan hududning g'arbiy qismidagi kichikroq davlat bu Kambodja davlati. Undan g'arbroqda esa Tailand joylashgan. Yonma-yon Laos bilan Vietnam joylashgan, ammo bittasini tanlang, Vietnammi yoki Laosmi? Vietnam. Vietnam. Vietnam qabul qildik. Poytaxti, bilasizmi poytaxtini? Hanoi shahri. Hanoi. Endi e'tibor bering. 10 ball hozir hisobingizga yozib qo'yamiz va Vietnam tarixiga oid savolni o'qiyman. Xaritada belgilangan davlat, ya'ni Vietnam qaysi mahsulot eksporti bo'yicha dunyoda 2-chi o'rinda turadi? E'tibor bersangiz, o'zi aslida Vietnam aslida qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan, lekin yer maydoni jihatidan bizning yurtimizdan, ya'ni O'zbekistondan katta emas. Ammo uning juda ko'p qismi sug'oriladigan yerlardan iborat. Shuning uchun unda qishloq xo'jaligi juda ham rivojlangan, qishloq xo'jaligi sohasi bo'yicha Osiyoda yetakchi o'rinda turadi Vietnam. Aholi jon boshiga nisbatan olib qaraydigan bo'lsak ham,
umumiy eksport nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak ham, ammo bir mahsulot eksporti bo'yicha dunyoda 2-chi o'rinda turar ekan. 1-chi o'rinda qaysi ekanligini aytmayman. Agar aytsangiz marhamat, siz aytingiz. Hurmatli boshlovchi, menda javob bor. Xo'sh. Javob sholi. Sholi. Qabul qilamiz, aniq javobga o'tamiz. Siz menimcha variant kerak bo'lmadi sizga. Agar variantlar orasida sholi bo'lganda, baribir sholini tanlardingiz. Shunday. Hozir tavakkalchilik bo'lyapti bu yerda, sababi javobi to'g'ri bo'lsa 10 ball, xato bo'lsa ball bermaymiz. To'g'ri javob shunday. Vietnam sholi eksporti bo'yicha dunyoda 2-chi o'rinda turadi. Bu haqiqat. Javobingiz to'g'ri va yana 10 ball yozamiz. 3-chi shartda maksimal natija ofarin. 1-chi shartdagi, 2-chi shartdagi yo'qotishlar o'rnini qaysidir ma'noda to'ldira oldingiz va umumiy natijaga bu baribir ta'sir ko'rsatadi. 1-chi shartda 18 ball, 2-chi shartda 30 ball, 3-chi shartda esa 20 ball. Yakuniy natija 68 ball. Ofarin. Dilshodbek, agar ikkinchi shartdagi birorta yana to'g'ri javob topganingizda, boz ustiga birinchi shartdagi o'sha munosabatlarda bir ikkitasida xato qilmaganingizda, men sizni hozir balki superfinal yo'llanmasi bilan tabriklab turgan bo'larmidim. Aslini olganda, bu bir sinov. Sinovlarda inson toblanadi, bilimlar charxlanadi, yoddan ko'tarilgan masalalar yana yodga olinadi va bilimlardagi bo'shliqlarni ham o'zingiz bilib olishingiz mumkin. Dilshodbek, ishtirok uchun minnatdorchilik bildiramiz. 68 ballik natija bu yomon emas, ammo ishonamizki, keyingi ishtiroklarda bu ballar hisobini yanada yuqoriga ko'tara olasiz. Marhamat, endi navbatni o'zingizga beramiz. Ekran orqali sizni tomosha qilib turgan tanish bilishlar, yaqinlar, qarindoshlarga salomlar yo'llashingiz mumkin. Marhamat. Avvalambor beminnat mehr ko'rsatgan albatta ota-onamiz, ota-onamga, qarindoshlarimga va kursdoshlarimga, shu jumladan shu ko'rsatuvga chiqishimga yordam bergan Davlatbek Rahmonberdiyev va oliy ta'lim bilim yurtiga o'qishga kirishimga sababchi bo'lgan inson Xolboyev Zokir ustozimizga minnatdorchilik bildiraman. Siz minnatdorchilik bildirgan insonlar bugun sizga chin yurakdan muxlislik qilishdi va qaysidir ma'noda ularning ishonchlarini oqladingiz. Kelajakda albatta ezgu niyatlaringiz borligiga ishonamiz va mana shu niyatlarga erishmoq uchun yana ko'proq o'qishingiz, o'rganishingiz, izlanishingiz kerak bo'lishini eslatib o'tmoqchimiz. Yana bir bor rahmat, xush kelibsiz. Muhtaram teletomoshabinlar, bizning bugungi mehmonimiz Dilshodbek Berdiyev bo'ldilar, Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanidan. Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti tarix fakulteti 1-chi kurs talabasi. Agarda siz ham o'z bilimlaringizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, marhamat, ekraningizdagi Telegram manzili va telefon raqami orqali bizga albatta murojaat qiling. Dushanbadan jumaga qadar kechki dasturlarimizda, takroran esa ertalabki dasturlarimizda. Evrika Plus ni o'tkazib yubormang. Xayr, salomat bo'ling.